Assalomu alaykum. Partiya faoliyatiga oid top xabarlar bilan tanishtiramiz. Xabaringiz bor, Markaziy saylov komissiyasi 2021 yil 23-iyuldan e'tiboran O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kampaniyasi boshlanganligini rasman e'lon qildi. Shundan so'ng ko'plab jurnalistlar va ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlaridan ko'rsatiladigan nomzod va uning saylovoldi dasturi bilan bog'liq ko'plab masalalarda partiyaga murojaat qilishmoqda. 23-iyul kuni O'zlab siyosiy kengash ijroiy qo'mitasining kengaytirilgan yig'ilishida mana shunday masalalarga javoban nomzod ko'rsatish tartibi va uning muddatlari ochiqlab o'tildi. Prezidentlikka nomzod masalasini ilgari surish bu siyosiy kengashi vakolatiga kiradi. Shuning ijroqim buni tashkiliy masalalarni hozir siz bilan birga siyosiy kengash chaqirish vakolatiga egamiz. Shuning uchun biz siyosiy kengashni mana shu avgust oyining birinchi dekadasida chaqirish taklif qilyapmiz. Bu qonunchilikka to'la mos keladi. Kun tartibi birinchidan nomzod masalasini ilgari suradi. Shu nomzod masalasini to sezgacha bo'ladigan jarayonda tayyorlash masalasi. Biz demak siyosiy kengash kun tartibi demak bu nomzod masalasini ilgari surish, birgalikda aynan o'sha prezidentlik saylovida ishtirok etadigan, ikkinchidan markaziy saylov komissiyasini O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga bo'lib o'tadigan saylovlarga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha e'lon qilingan tadbirlar rejasi bor. Bugun mana kalendar reja mana shu yo'nalishda tasdiqlandi. Va mana shu kalendar rejaga asosan biz o'zimizni ham chora tadbirlarimizni yana ham bir belgilab olish masalalari shunga kiritilyapti. Yig'ilishda shuningdek partiyaning saylovoldi shtabi va maxsus kalendar rejasi tasdiqlab olindi. Ijtimoiy tarmoqlarda poytaxtimizda tom qismiga qoida buzarliklarini aniqlovchi uskuna o'rnatilgan tracker avtomobili harakatlanayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan partiya o'zining pozitsiyasini bildirdi. Ayrimlar bunga salbiy munosabat bildiryapti. Ularning fikriga mutlaqo qo'shilmaymiz deyiladi partiya pozitsiyasida. Chunki ko'pgina haydovchilarimizning qoidalarni buzishga moyil ekanini hammamiz yaxshi bilamiz. Kunda-kunora dahshatli avariyalar sodir bo'lyapti. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, shu yilning dastlabki 5 oyida 770 nafar yurtdoshimiz yo'l transport hodisalari oqibatida halok bo'lgan. Mazkur yangilik xalqona aytganda yaxshilikka bo'lyapti. AQSh, Rossiya kabi mamlakatlarda tilga olingan qurilma qoida buzarliklarni kamaytirishga yordam berayotgan ekan. Nega bizda ham shunday bo'lmasin? Qolaversa, tegishli idora mas'ullari aytganidek, ana shu moslama yo'llarda nazoratni ta'minlashda inson omilini cheklash, fuqarolar bilan muloqotni qisqartirishda ham juda qo'l keladiki, bizning sharoitda bu ayni muddaodir deyiladi munosabatda. Qurilish bilan shug'ullanayotgan ayrim tadbirkorlarni sohaga oid bilimlari yetarli emasligi, qurilish jarayonlariga usta mutaxassislarning jalb etilmayotganligi, qolaversa, qurilish obyektlarini qisqa muddatlarda bitkazish payida bo'lish oqibatida turli xil ko'ngilsiz holatlar yuzaga kelayotgani bor gap. Ana shunday holatlarni oldini olish maqsadida Xorazm viloyati O'zlab deputatlari Xonqa tumanida qurilayotgan obyektlarda nazorat tahlil ishlarini olib borishdi. Xonqa tumanidagi Madar va Olaja qishloqlarida joriy yilning o'zida 10 ta ko'p qavatli uylar qurilishi reja qilingan. Deputatlar Olaja qishlog'idagi ko'p qavatli uylar qurilish ishlari bilan tanishdi. U yerda ishlatilayotgan mahsulotlarning sifati va standart talablariga javob berishi, qurilish ishlariga usta mutaxassislarning jalb qilinganligi hamda ishchilarning xavfsizligini ta'minlanganligi holatlariga e'tibor qaratishdi. Qurilish materiallarini yetkazib berishda, hamma ishlarni sifati bo'yicha, ishchilarning malakasi bo'yicha, ularning qilayotgan ishlarining sifati bo'yicha mana deputatlar guruhi shu obyektlarda olib borilayotgan ishlarni qoniqarli deb baholab turibdilar. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zlab fraksiyasi vakillarini ta'kidlashicha, qishloq xo'jaligi mo'ljallangan yer uchastkalarini ajratishning amaldagi tartibi shaffof emas. Jumladan joylarda fermer xo'jaligini tashkil etish uchun tanlovlarni o'tkazishda byurokratik to'siqlar, tanish-bilishchilik va hattoki korrupsion holatlar ham kuzatilmoqda. Bunga barham berish maqsadida deputatlar tomonidan yer uchastkalarini ajratish va ulardan foydalanish tartibini takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Yer kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonun loyihasi ishlab chiqildi. Yer uchastkasini berish endi 3 toifada qolyapti. Ya'ni mulk huquqi bilan doimiy foydalanish huquqi bilan hamda ijara huquqi asosida berilishi belgilanibdi. Doimiy foydalanish huquqi demak viloyat shahar hokimliklari tomonidan beriladi, davlat muassasalariga, ilmiy tadqiqot institutlariga berilish ko'zda tutilyapti. Shu bilan birgalikda Vazirlar Mahkamasi tomonidan ham to'g'ridan to'g'ri berish vakolati mavjuddir. Bo'sh turgan yerlarni endi umuman fermer xo'jaliklariga, dehqon xo'jaliklariga berilishida gektarlari ham aniqlab berildi. Demak, masalan, paxtachilik, g'allachilikda kamida 30 gektar aniq qilib yozildi endi respublika bo'yicha. Yoki bo'lmasa g'allachilik va sabzavotchilikda kamida 10 gektar yoki bo'lmasa
bog'dorchilik, uzumchilik, bu kamida 3 gektar. Umuman olganda aniq ko'rsatkichlar bilan belgilab berildiki, bo'sh turgan yerlarga olgandan keyin u yerlar qanday tarqatilishi. Bu ham demak berilishi, yana bir marta aytaman, shaffof ro'yxat nimada? Davlat reyestrida o'tgandan keyin yer kadastr agentligining saytlari mavjud, o'sha yerda ko'rinib turadi. Dasturimizni yaxshi yangilik bilan davom ettiramiz. Namangan viloyati Pop tumanidagi o'zli faoli tadbirkor Nargiza Davronova ayollar daftariga kiritilgan 50 nafar opa-singillarimizni ish bilan ta'minladi. Tadbirkor Nargiza Davronova tashabbusi bilan Pop tumanida Shahobiddin Shuhrona tekstil ishlab chiqarish kooperativi foydalanishga topshirildi. Dastlab 225 million so'm miqdordagi imtiyozli kredit asosida korxonani zamonaviy dastgohlar bilan jihozlab, xotin-qizlar zarur kasb-hunarga o'qitildi. Hozirda erkaklar ko'ylagi, tibbiyot xodimlari uchun xalatlar va boshqa ishchi formalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar Qozog'iston, Rossiya, Hindiston davlatlariga shartnoma asosida eksport qilinmoqda. Kelgusida korxonani yanada kengaytirib, ishchilar sonini 200 nafarga yetkazish reja qilingan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling. Kelasi haftada yangi va yaxshi xabarlar bilan ko'rishguncha.